Barchaga assalomu alaykum. Temur Nur kanaliga xush kelibsiz do'stlar va men sizlar bilan har doimgi Temurbek. Bugun qishning birinchi kuni, shu munosabat bilan, ya'ni yangi yilga 1 oy qoldi, men konkurs uyushtirmoqchiman. Agar siz ham qatnashmoqchi bo'lsangiz, hozir men sizlarga shartlarni tushuntirib o'taman. Xo'sh. Buning shartlari juda ham oddiy. Ya'ni siz kanalimizga 3 tagina do'stingizni taklif qilib 100 ming so'm yoki 50 ming so'mdan pul mukofoti yutib olishingiz mumkin. 3 ta g'olib aniqlanadi. Birinchi g'olibga 100 ming so'm pul mukofoti beriladi. Hamda 2 va 3 g'oliblarimizga esa 50 ming so'mdan pul mukofotlari beriladi. Bu g'oliblarni random programmasi orqali aniqlaymiz. Bunda hammani imkoniyati bir xil. Faqat omadi kelgan so'nggina shu pullarni yutib olishi mumkin. Mana bunda kompyuterda random saytida aniqlaymiz. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana qanday qilib aniqlashimizni hamda qanday shartlarni bajarishingizni ham batafsil hozir tushuntiraman sizlarga. Turganingizdek do'stlar, mana bu yerda mana shartlarni bajargan obunachilarimga, ya'ni ishtirokchilarga raqam beraman. Birinchi bajargan insonga 1, ikkinchi 2, 3, 4 raqamlar beriladi hamda mana bu yerda mana 1 dan misol 100 kishi qatnashsa, 1 dan 100 gacha raqam tanlaymizda generator qilamiz, mana misol 16 raqami chiqdi. Ko'rishingiz mumkin. Ana misol tanlaymiz misol 2-chi o'ringa 30 raqam chiqdi. Bu yerda mana tavakkal raqamlar chiqadi. Kimning omad kelgan bo'lsa o'sha pulni yutib olishi mumkin. Xo'sh, shartlarga keladigan bo'lsak, mana shu videoni do'stingizga tashlaysiz, Telegram orqali yoki Instagram orqali tashlaysiz va unga aytasiz, mana shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'l deb aytasiz. Agar do'stingiz bajarib screenshotini sizga tashlasa, mana bu yerda mana raqamlar qoldiraman. Mana shu Telegram raqamimga o'sha 3 ta screenshotni tashlaysiz. 3 ta do'stingizga taklif qilganingizni, 3 ta do'stingiz obuna bo'lganini va sizga raqam beramiz. Raqam beramiz va siz o'yin kunini kutasiz hamda o'yin kuni yangi yil arafasigacha xudo xohlasa o'yinni boshlaymiz. Yangi yil oldi, sovg'alar sizni kutib turibdi do'stlar. Agar qatnashmoqchi bo'lganlar mana bemalol shartlarni bajarib qatnashishingiz mumkin. Bundan keyingi agar konkursimiz yaxshi o'tsa, bundan keyingi bayramlarda, har bayramlarda xudo xolasa shunday konkurslar uyushtiramiz. Sizdan mana bu qimor emas do'stlar, bu bunaqa degan kommentariyalar kerak emas. Hech qanday narsaga pul tikkaningiz yo'q. Shunchaki omadingizni sinab ko'rasiz. Shartlar juda ham oson. Bunda Instagramda e'tibor bergan bo'lsangiz, 100 ta, 120 ta odamga podpisatsiya qil, bunday qil, bunday qil degan narsadek qiyin ish emas. Shunchaki 3 ta do'stingiz, omada ham do'st topiladi 3 ta YouTube ga kiradigan. Menimcha video rolik tushunarli bo'ldi deb o'ylayman aziz do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa like bosing. Qani ketdik, pulni yutamiz do'stlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling.